Akalar, sizlarni ham issiq bo'lyaptimi? Telefonlar ham ishlamay qolyapti-yu. Akteshda zo'r yechim qilib qo'yganmiz. Bitta ko'ring. Akalar, bu issiqda telefoninglar qizib ishlamayotgan bo'lsa, sizlar uchun ajoyib yechim bor. Kulerlarimiz trendga chiqib ketgan, mana muzlatishni boshladi уже. Hozirgina qo'ydik. -10 gradusga dov tushirib beradi. Telefoningiz tekis ishlay oladi. Mashinada, uyda, xullas, ko'p telefon ishlatadigan akalarga jo'natib qo'yasizlar. Kulerlarimiz eng trendga chiqqan, eng zo'r ishlayotgan, garantiyalari bor. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Uyda turib ham bemalol xarid qilib qo'ya olasiz. Issiqda ko'chada yurmaysiz. Sonlari chegaralangan, ichidan chiqadigan simlari MagSafe yo'q telefonlarga MagSafe qilgani va qistirib olgani telefonni O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Narxlari qiziq bo'lsa, kommentdan so'ra olasizlar. Доставка lari alohida.